İlmi bahsdan gapirsiz odamlar gohida charchab qoladi. İlmni egalardan o'rganish kerak. Bemazhablikni ta'rifi to'g'risida. Ibrohim Nahoiy desa o'sha vaqtda hamma qo'lim ko'targan o'zi, achimcha. Mazhablarning ahamiyatini ne kadar his qilish kerak? Bu tarixda insoniyat tarixida hech qayerda bo'lmagan. Ibaraka topib gapni oxirigacha gapir. Lekin meni ijtihodim, bilimim buni harom deydi. Sen Ash'ariy va Maturidiyni o'qiyamiz hayotingda. Naql keldi, aql keldi. Naql keldi, bo'l tamom masalan. Kelinglar shu qon chiqsa tomib ketadi qilib qo'yaylik. Bitta hadisni oladi, bo'ldi, amal qilib ketsa bo'lmaydi bu hadisga deydi. Tizimini yaratgan odam mazhab bosh bo'ldi. Bo'ldi endi ashqaroq qilib ketaveramiz, bo'ldi din saqlandi. Din esa qanoat ustiga quriladi. Qanoatlanmasa inson dinga amal qila olmaydi. Qur'on hadis asos masalalarini hal qilib bergan. Banda aralashmaydi unga. Tamom masalalar yopilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz turkum ko'rsatuvlar, ya'ni uyushtirish maqsadimiz bor edi. Shu maqsadimizda O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan xalqimiz e'tirof va e'tibor bilan hurmat qilib gaplarini qabul qilayotgan e'tiborli ulamolarimizni suhbatlarini, dolzarb mavzulardagi fikrlari va xalqimizga gapirishlari, aytishlari kerak bo'lgan gaplar mavzularida inshaalloh bu suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Hasanxon qori Abdulmajid hafizahulloh. Bu kishi Toshkent shahrida joylashgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh nomlaridagi majmua masjidning noyib imomi bo'ladilar. Bizni bu suhbatimizga rozi bo'lganingiz uchun tashakkur. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling, yo'qmi? Xo'p, endi birinchi bu suhbatimizni boshlashdan oldin islom dinini bizgacha yetib kelish sabablari va bunda ulamolarning xizmatlari va bugungi xalqimiz islom dinining bugungacha himoya bo'lib kelishligida asosiy unsur bo'lgan mazhablar. Xoh u hadis yo'nalishida, xoh fiqh, xoh aqida masalasida bo'lsin, mazhablarning ahamiyatini ne kadar his qilish kerak? Ularga qanday muomalada, qanday munosabatda bo'lish kerak? Mazhablar haqiqatda shu qadar jiddiy talab qilinadimi? Yoki mazhablarsiz ham dinni tushunib davom etib ketishimiz mumkinmi? Shu to'g'rida bir xulosalaringizni o'rtoqlashsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قرداشلر أولا من شند بالخير لي إش باشلن جنبلن محترم تشبسكار أزلر مزنا أولار دملا مز باشلن جدجن jamoani bu xayrli ishlari bilan muborakbod etaman va Alloh subhanahu va taolodan iltijo qilib so'raymizki, bu ko'rsatuvni, bu uyushtirilayotgan tadbirni Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'ladigan tarzda faqat va faqat yaxshilik, el-yurt uchun manfaat, dinimiz muhofazasi uchun xizmat bo'lishini o'zi muvaffaq aylasin. Bugungi suhbatimiz men umid qilaman samimiy kechadi inshaalloh, chunki samimiyat bu musulmonlikning shartlaridan hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom Ubodat ibn Sobit va boshqa sahobalardan ham rivoyat qilingan hadisning mazmunida keladi. Biz Rasul akram alayhissalotu vassalomga nasih, har bir musulmonga nasih bo'lishga bay'at qildik degan. Nasih deganda bizda ko'pincha nasihatchi yoki mana din nasihatdir deganda ham pand nasihat o'g'it tushunib qolinadi. Aslida u ikkinchi keyingi ma'no. Avvalo Allohga, rasuliga nasihat deb keladi Qur'onda ham, hadislarda ham. Keyin ish boshlariga nasihat. Keyin musulmonlarga nasihat. Nasihat nima degani desa, samimiyat va xayrxohlik o'zi asli. Allohga nasihat qilib bo'lmaydi-ku. Rasulga nasihat qilib bo'lmaydi. Buni iza nasahu lillahi va rasulih. Alloh va rasuliga samimiy xayrxohlikda bo'lsalar, xolis bo'lish. Va mana shunga musulmon, har bir musulmonga nasih bo'lishga
sahabalar bayat qilishgan. Bu juda katta nuqta. Samim, samimiyat sözü bizde samimul qalbdan olingan arabchadan. Samimul qalb deb qalbni eng tubidagi narsani aytiladi. Ya'ni qalbning eng tubini aytadi. Qalbning eng tubidagi borligingiz bilan namoyon bo'lishingiz. Ana o'sha borliq bilan musulmon bilan munosabatda bo'lishingiz mana shu nasihlik bo'ladi. Odatda o'g'it, pand nasihat aynan mana shu tuyg'u ustiga qurilgani uchun mana shu asosda bo'lgani uchun o nasihat deb ataladi. Ya'niki o'g'itlar nasihatni bitta tarmog'i desak ham bo'ladi. Hozirgi ko'tarilgan mavzu nihoyatda muhim mavzu deb o'ylayman. Chunki hozirgi kunda odamlarning tushunchalari, ilmiy tushunchalari aynan mana shu dinimiz ta'limotlari mazhab haqida juda ham chalkashib ketdi. Odamlar bilmayapti. Birov aytayapti, mazhab o'zi nima degani, nima keragi bor deyapti. Yana birov aytayapti, palon mazhab adashgan deyapti. Yana bittasi aytayapti, haq mana shu deyapti. Odamlarimiz gangib qoldi. Oddiy odamlar nima qilishni bilmay qolyapti. Aslida bu narsalarni ilmiy ravishda, tartibli ravishda o'rganilsa, hamma muammo hal bo'ladi. Hammasi bizning o'rganmaganligimizdan, yaxshi buni tartibli ravishda ta'limini yo'lga qo'ymaganimizdan bo'lyapti deb o'ylayman. Hozir tebesini tushib yozib qo'yaman. Orada kamerayı yiyem. Hayır. Kamerayı yiyem kalayım. Yaxşı ana. Kutularda. Yaxşı bak. Yani. De ana sen verim. Nasihat versen. Bu şey, siz o yüzü efirizde skiyan. Ben bir de yapırganızda ki ra. Şey. Adli ra bu olsun. O şimdi ötketer misin? Ha. Ana. Trizer yok. O şapkı nasıl? O şimdi ötketer misin? Başlar işte. O kızış var. Ha. Bozmuş. Kızış gelmezdi ki tuttu tam yukarı. Keyin nima deb ketmas? Mazhab o'zi nima degani? Odamlar hozir mana bittasi yozyapti. Anaqasiga bular aytayapti, Ash'ariy ham, Maturidiy ham haq deyapti. Ikkita mazhab bo'lsa, haq ikkita umid bitta bo'ladi deyapti. Aqidada. Bu mazhab degan narsani tushunmaganidan bu. U mazhab desa o'ylaydiki, tamam boshqa narsa deb o'ylayapti. Mazhab ikkalasi ham haq bo'lishi mumkin. Masalan, to'rtta mazhab haq deymiz-ku biz. Fiqhda to'rtta mazhab haq bo'lyapti. Nega aqidada ikkita mazhab haq bo'lishi mumkin emas? Yana ba'zi bir haligi zohiriy odamlarni tushunchalar bor. O'zi bunaqa odamlar shu lafzda so'z yuzi yuzini ushlab olib, o'shundan tortib janjal ko'tarib boshda og'ritaveradi. O'zicha tushunmaydi. O'zicha tushunadi. Ikkinchi gapingizni qo'shmaydi. Masalan, Ash'ariy Maturidiy aqida mazhabi maktablari, ming yillik maktablar, pishgan maktablar. Bular desiz, shu to'g'rilikka kifoyami? Shumi? Shu ming yil bo'lsa to'g'ri bo'ladimi? Mana shiyalar ming yil. Va hokazo deb boshlaydi. Baraka topib ko'r, shiyalar aslida siyosiy oqim bo'lgan. Keyin u aqida mazhabiga aylanishi keyin bo'lgan. Lekin undan ham ilgariga aqidaviy mazhablar bor, iboziylarga o'xshash. Xavorijlardan chiqadi, to'g'rimi? O'sha iboziylar hozir ham bor. Xo'p, biz iboziylarni mana shu ming yillik shuning uchun 1300 yil o'pti mana. Shuning uchun bu haq deyotganimiz yo'q. Baraka topib ko'r, gapni ikkinchi tomonini ham qara. Nariyoda salaf ulamolarining yo'lini tutganini bu Ash'ariy Maturidiylar. Ularni asoslari hammasi dalil, oyat hadisga dalillangan va hokazo degan gaplarimiz turibdi. U gaplarni ko'rmaydi. O'zchasiga bitta joydan olib, gapingizni bir joyim kesib, shundan janjal ko'taradi. Bular oyat hadisga ham xuddi shunaqa munosabatda bo'ladi. Biz oddiy bitta ojiz bandalarning gapini ikkitasini qo'sha olmagandan keyin, ikkita gapingizni qo'shib tushuna olmagandan keyin qanaqa qilib Allohning kalomini, mo'jiz kalomini hammasini bir ipga tizib tushuna olaydi. Qanaqasiga Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning javomiul kalim bo'lgan zotning so'zlari ana shunday ya'ni misli ko'rilmagan darajada inson so'zini eng yuqori balog'atli, fasohatli so'zlarini qanaqa qilib ular bitta tizimga olib kelib tushuna olmaydi. Oddiy yarim soat gapirsangiz, bitta gapingizni ushlab olib, ikkinchisini
Üçüncü koş almaydı. Koş almaydı. Kulasa kalamaydı. Kulasa kalamaydı. Üçüncü bu zahiriyelik illeti bu. Zahiriyelik illetini ne şu gap giyende yapırıp getirmiş. Ben köp ulamalardan bunu soradım ben. Tasdiklaştıyam. Zahiriyelik illeti zahiriyelik illeti cüde yaman illet. Zahiriyelik illeti insanı sathi koyadı. Ve adette çukur tefekkürge ege bulmagan adamlarının hısleti buladı. Bugünkü günde mene şu zahiri yönelişteki adamlarının fikirlerinin tarkalışının bitti asasi sebebi deydi ulamalı. Hazır amma Müslümanlarda dini talim tertipli lavışta yolu koyulmagenden bu deydi. Ammege zahir gap asan, sathiyle. Adli adam, ilim okumaya adam onu asan şunu alaydı. Dara kabul kıladı. Lekin ulamalarını çukur tefekkür bilen, fikh bilen ertiyen gapını onu anlamaydı. Onge azgine salahiyet, azgine ilim gerek ve Allah'ın merhameti gerek. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fiddin. Yani Allah kimge yaxşılığını irade qısa o dini çukur anlayan qıb qoyadı. Oşa hadisin aytilishiga sababchi bo'lgan Zulhuvaylisa Rasululloh akram alayhissalatu vasallamga adolat qilmading degan. Zohirda Rasululloh adolat qilmagan. Zohir. Ko'rinishda ana. Ko'rinishda haqiqatda ular boshqalarga ko'p berib, ularga oz bergan. Jamiyatlarga kam yoki yo'q, u ularga zodiyonlarga ko'proq berilgan. Zohirni olib qaraganda adolatsizlikka o'xshaydi. Lekin Rasululloh akram alayhissalatu vasallam aytganlarki, baraka topdim. Alloh dinini yer ahlini menga dinini topshirib, ishonib topshiradi sizlar. Shu dunyo narsasini menga ishonmaysizlar deganlar. Lekin o'sha e'tiroz bildirayotgan odam payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ishlaridagi hikmat, uni fiqhini bilmagan. Va Alloh ana o'sha fiqhini bilmaganligi Allohning unga, demak, yaxshilikni iroda qilmaganini belgisi bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu zohiriy tushunchadagi fikrlar gaplarning tarqalishi odamlarning qabul qilinishining eng asosiy omilidan omili desek ham bo'ladi. Eng asosiy omili ommada sathiylik bo'ladi. Ilm o'qmagan tartibni bilmaydi. Sathiy narsalarni qabul qilishga, demak, ularning imkoniyati shunga cheklanganidan mana shunday bo'ladi. Endi haligindek ilmiy chuqur tafakkur haligi naslarni Kur'an, ayet, hadislerin, malalarını birbirine cemleyip, onu bir bütün şekilde düşünüş. Bu elbette fikrini talep kıladı, çukur tefekkürünü talep kıladı. Çünkü için ilmi bahsinden yapırsanız adamlar gâhıda çerçep kıladı. Mesela siz bazı bir sohbetler izmeyin, güzel tuttur ama çukur ilmi yapırsanız da o alma adamlar bunu hazım kullanmaya kalışı. Bu tabi halat, bunu biz malamat kılmayız. Ama muhim bir iş gerek ki insan aklı yetken cahaya de gapirish kerak. Aqli yetmagan, o'zi mutaxassis bo'lmagan joyda tek turish kerak. Masalan, bu narsa odamlarni yangitadi. Masalan, aytaylik, men dasturchilik bo'yicha ozmas kompyuterda o'zimga yarasha ishlatishni bilaman. Lekin men mutaxassislik da'vosi bilan kompyuterdan odamlarga anaqni ezib ko'r, makina o'pkani ezib ko'rsang, ana qilsang, ana qilsang deb. Bitta tilini tushunmaganman. Natija nima bo'ladi? Odamlarni qiynayman. Odamlarni ahmoq qilaman. Meni haddim bilib, men mutaxassis emasman. Men mutaxassisligi mana bu ish deb o'tirishim kerak. Biz aytmoqchi bo'lgan gap shu. Tunov kuni men o'sha ilm haqida suhbat qilib gapirganimda aytdim, hamma o'zining ishini qilsin, baraka topsin. Uni olimlarni ishga aralashmanglar desam, bir muhtaram kishilarimizdan birlaridan savol keldi. O'sha vaqtda men javob bera olmadim. Shu savol asnosida javob bergim keladi, chunki o'sha savol boshqa joylarda ham tug'ilishi mumkin va u kishiga ham yetib qolsa ajab emas. Maxsus toifaga doir alohida ilm, ommaga alohida ilm bormi degan savol kelgan. Yo'q, unaqa ilm yo'q. Din ilmi hammaga ochiq. Lekin gapirishga kelganda o'rgangandan keyin gapiriladi. O'rganib, tartib bilan ustozning huzurida o'rganib, yetarli darajaga yetib keyin gapiriladi. Lekin
Bu degani mesela ma'lum bir zodagan toifa bor. Shulargina dinni degan mana bu aqida ilmini shular gapiradi degan qoida yo'q. O'rgansin, o'qisin. O'rgansin, o'qisin, marhamat. Gapiraveradi. Faqat o'rganib keyin gapirish kerak. Va tartibli ravishda o'rganish kerak. Va egasidan o'rganish kerak. Masalan, mana shu hozir mazhab haqida gapirganimizda men yana gapirib o'taman. Mazhabni inkor qiladiganlar juda safsata bular. Bularda 100 yil o'qisa ham odam odam bo'lmaydi. Chunki manhaj o'zi buzuq. U bilan odam ilmni kamolot topa olmaydi. Ilmni egalardan o'rganish kerak. Islom ilmlarining mutaxassislari, mazhab imomlari ularga ergashgan ulamolar bo'lgan shu vaqtgacha ana ulardan o'rgansa shunda inson tafakkuri to'g'ri shakllanadi. Mazhab haqida gapirmoqchi bo'lganimizda bu debosha hisoblanadi. Endi asosiy mavzuga o'tsak. Mazhab o'zi nima degan? Inshaalloh men masjiddagi suhbatda mazhab haqida ham gapirmoqchiman. Unda ham muyassar bo'lgan Alloh ilhom qilgan gaplarni gapiramiz, lekin hozirgi suhbatimizga yarasha siz aytgan dorzal mavzu bo'lgani uchun va bu yerda hali cheklanmagan bemalolroq gapirish imkoniyatimiz bo'lgani uchun bu mavzu haqida hozir qisqacha to'xtalmoqchimiz. Mazhab nima degan? Mazhab bu ko'p ahli ilmlarimiz ta'riflagan, ulamolar ta'riflagan bu Qur'on va sunnatga munosabat yo'nalishini tanlash hisoblanadi. Qur'on va sunnat bilan muomala qilish yo'sini degani. Usuli. Ya'ni shu qoidalar usul bo'ladi. Mazhab Qur'on va sunnatga tartibli ravishda muomala qilish usuli degani. Mazhabsiz yashasa bo'ladimi desa, mazhabsiz Qur'on sunnatni o'ziga amal qilsa bo'lmaydimi desa, bo'lmaydi. Chunki ulamolar aytadi, Qur'on sunnat hech kimga mazhab bo'lmaydi. Nega? Qur'on sunnatda ochiq aytilgan, bayon qilingan, dalolati qat'iy bo'lgan masalalarda ixtilof o'zi yo'q. Unda xilofiy ahli sunnadan chiqib ketadi. Unda o'zi mazhab yo'q o'sha. Unda mazhab yo'q. Muttafaq joyda mazhab yo'q. Endi muxtalaf ijtihodli joy qismi qoldi dinni. Ikkalasini ham ko'taradi. Ma'no. Ha, ma'no ko'taradi. Bunda xilofli masalada ya uni yo buni tanlaysiz. Ya uni yo buni tanlasangiz siz bitta mazhab tanlagan bo'lasiz. Siz amal qilmasangiz mazhab kerak emas. Masalan siz la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh ketdingiz tamom vasallam. Bo'ldi mazhab kerak emas sizga. Lekin siz namoz o'qib namozda ba'zi bir masalalarga siz duch kelgan paytingizda mazhab kerak bo'lib qoladi. Aqidada ba'zi hadislarni o'qiganingizda tushunishda mazhab kerak bo'lib qoladi. Usiz bo'lmaydi. Bunga misol ulamolarimiz mazhab masalalarini ikkiga bo'lgan. Ixtilof joiz nojoiz yoki mana shunga yaqin masala atrofda bo'ladi. Masalan aytaylik, dengiz hayvonlarini Imom Shofiy hammasini halol desa, Imom Hanafiylar yo'q deydi. Balg'dan boshqasi mumkin emasligida. İkinci tur ijtihod bo'ladi, afzaliyat haqida bo'ladi. Bu ikkalasini ham mazhab ulamolari ikkalasini ham joiz deb biladi, lekin afzali qaysi desa, buni deb tanlaydi. Endi shu joyda mazhabga qachon asos solingan va uni kelib chiqish qanday degan savolga mana shu to'xtalib o'tsak, hozirgi gapimiz ravshanlashadi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hayotlarida yo'q mazhabga tamal tosh qo'yilgan. O'sha vaqtda ham mazhabni birinchi hujjatlari deylik, birinchi ko'rinishlari bo'lgan. Ba'zi bir juz'iy ko'rinishlari bo'lgan. Faqat u vaqtda Rasul akram alayhisolatu vasallam hayot vahiy uzilmagan, hal qiluvchi, yechim qiluvchi zot bo'lgan. Endi u zot vafot etganlaridan keyin vahiy uzildi. Endi u yoq ochiq qoladi. Buni qanday tushunamiz? Mana masalan, Rasul akram alayhisolatu vasallam Banu Qurayzaga ketayotganda aytganlar. Asrni Banu Qurayzada o'qiymiz, o'qimaylar deganlar. Shunda bir guruh ulamolar Asrni Rasul akram alayhisolatu vasallam o'sha joyda o'qiymiz dedi. Gap tamom vasallam. Matnni zohirini oldi. O'qimaymiz deb ketishdi. Bir guruh sahobalar aytdiki, "Yo'q, Rasul akram alayhissalom kech qolmaylik dedilar. Majozdan gapir. Shu kech qolmaylar demoqchi bo'ldilar. Darrov toratimiz borlar masalanda, ular o'qib olib yursak bo'laveradi deb tushunishdi. Oyatni dalil qilishdi ular. Ha.
inna salata kanat alal mu'minin. Bu vakit mavquda. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kech qolmasdi nazarda tutular, tayyorgarlik qilib boshqa qilib. O'qib olishdi. Keyin Rasululloh akram aleyhissalatu vesselam ikkala toifani ham tasdiqladilar ishini. İkincisi ham joiz bo'ldi. İkincisi ham joiz bo'ldi. Shu yerda masalan men o'zimiz o'sha yerda turibman, turibmiz deylik. İkkala guruhda ham u katta sahabalar bo'lgan. U fikr qo'llaganlar orasida ham bu fikrni qo'llaganlar ham u hamma bo'lgan, o'sha yetakchilar qo'llagan. Shaxsiy fikr bilan qilishmadi. Ha, ijtihod. Shu joyda biri matnni zohirini oldi, biri maqsadga ko'proq e'tibor berdi. Ulamolar aytadiki, keyingi mujtahid imomlarimizda matnni zohiriga ko'proq e'tibor berish birinchi guruh sahobalarini bir timsoli bu deydi. Shu davomi go'yo. Ko'proq masalan aytaylik, Muhammadiylar, Hanbali mazhab ulamolar ko'proq zohirga cheklangan. Ahli ra'yiga ko'proq yon bosganlar, bular Hanafiylar ko'proq. Ra'yni ko'proq ishlatganlar. Lekin ular haligi Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning hadislaridan chetga chiqqani yo'q, xuddi sahobalarga o'xshab. Bularning manbasi ikkinchi guruh sahobalar go'yo. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ikkalalarini ham tasdiqladi, ikkalasini ham alomat qilmadilar. Ikkalalari ham demak to'g'ri ijtihod qilgan hisoblanadi. Shu joyda masalan men bo'lsam, deylik, yo siz kimdir bo'lsa, asl o'qishim kerakmi masalan? Asl o'qimaydigan odam bo'lsa menga farqi yo'q. Amalan qilmaysiz, tortishim kerak. Amalimda menga mazhab kerak emas. Lekin asl o'qimoqchi bo'lsam bittasini tanlashim kerak bo'ladimi? Qaysidir mazhab tanlaysiz shunda. Yo u guruhni tanlab zohirga qarab bor namoz o'qishim kerak, yo bu guruhni tanlab mana shu yerda namoz o'qib ketishim kerak. Asl o'qimasam kerak emas. Lekin asl o'qisam, men bittasini tanlayman. Hamma ixtilofli masalada mazhab bo'lmasa amal qilib bo'lmaydi. Amal qilmasangiz mazhab kerak emas, amal qilaman desangiz bittasini tanlaysiz kerak. Shuning uchun mazhab yo'q degan gap sarsada. Dinga amal qilmayman desa gap yo'q, unga mazhab kerak emas, hech narsa kerak emas. Lekin amal qilaman desa muttafaq masalada hammamiz bir xil. Masalan, shu yerda sahobalar ixtilof qilgani yo'q. 4 rakat o'qilmaymikan, 6 rakatmikan degani yo'q. Chunki unda ittifoq. Faqat vaqtida ixtilof qilishdi. Nargi masalada 4 rakat, asrni 4 rakat, yoki aytaylik jamoat bilan o'qish masalasi bo'yicha ittifoq ular. Bo'ldi, unda ularga mazhab kerak emas. Lekin vaqtini, joyini tayinlagan paytda ular ikkiga bo'linishdi. Endi unga mazhab kerak. Yo o'tmoq yo o'tmoq. Bu deydi ulamolar, ikkalasi ham joiz bo'lgan ijtihodlarga mazhablar o'rtasidagi afzaliyat yoki ikkalasi ham joiz bo'lgan ijtihodlarga misol. Endi ikkinchi misol. Amr ibn Az roziyallohu anhu safarda edilar. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam o'kishini safarga amir qilib qo'ygandilar. Tunda ehtilom bo'ldilar, turib havo sovuq ekan, g'usl qilmasdan tayammum bilan imomlikka o'tib namoz o'qib berdilar. Mashhur rivoyat. Sahobalar endi amirga iqtido qilishdi, endi amirga itoat qilishadi, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bir guruh odamlar bunga e'tiroz bildirdi. Buni noto'g'ri deb bildi. Kelib Rasululloh akram alayhissalotu vasallamdan so'rashdi. Shunda amir nega bunday qilding dedilar. Ya Rasululloh, havo sovuq. Allohning va la turqu bi aydikum ila tahluka. O'zingizlarni o'zingizlar halokatga tashlamanglar degan oyatini o'yladimda, cho'mirsam men halok bo'lardim. Shuning uchun tayammum qildim. Namozni o'tib berdim. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam tabassum qilib ma'qulladi. Shu yerda o'sha safarda sahobalar endi amirga itoat qilishgan, lekin bir guruh odamlar u kishining ra'yiga qo'shilmagan, boshqa masalada fikr qilishgan, boshqacha fikrlashgan. Ularning ijtihodicha shunda vaqtda cho'milish kerak edi, nima qilib bo'lsa ham. Chunki bu holat boshqa bir voqeada bo'lgan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning sahobalari bir kishi u amir bo'lmagan ehtilom bo'lib ettaman turganda havo sovuq bo'lishiga qaramasdan yo yuvinmasang bo'lmaydi, namoz o'qish kerak deb cho'miltirishgan. Yuvinasan deyishgan. U kishi yuvingan, keyin boshi miyadan shamollab vafot etgan. Kelishganda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam qattiq ranjiganlar, qattiq achchiqlanganlarda aytganlarki, birodaringlarni sizlar o'zingizlar o'ldiribsizlar degan. Demak, ikkala rivoyatda Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning tanlaganlari qaysi gap bo'lyapti? Jismiga, demak, zarar bo'lgan paytda tahoratni, g'uslni qo'yib, tayammum bilan qilish kerak degan narsani ma'qullayaptilar. Lekin sahobalar bir guruh haligi fikrda bo'lgan, uchun Amr ibn Asning gapini holatini qabul qilish olmadi. Lekin bu yerda biri joiz, biri nojoiz ish. Ya'ni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam bu yerda ikkalalarniki ham to'g'ri degani yo'q, u Banu Qurayzanikini singari. Bunda sen to'g'ri qilsan, ey Amr.
bularının fikri noto'g'ri dedilar. Ana shunday ijtihod masalasida, ana shunday holatda masalan, ixtilof bo'lib qoldi. Oyatni tushunish, hadisni tushunish, dinni matnlarni tushunishda darajasi sahobalar ham haligi bilmasoy bo'lmagan. Ular ta'lim olgan. Va ta'lim olgan, olgan ta'limlar asosida ijtihod qilib ko'rishgan. Lekin Amr ibn Osni bilimi ijtihodi ustun bo'lib chiqdi. Bu yerda yutuqchiki Rasululloh alayhissalotu vasallam uni yechimini qilib berganlar. Mana seniki to'g'ri, buniki noto'g'ri. Endi u zot alayhissalom vafot etganlaridan keyin ijtihodiy masalalarda bu yechim bo'lmaydi. Endi nima qilinadi degan savol chiqib turibdi. Endi nima bo'ladi? Desa, endi har kim toqatida bor harakat qiladi, o'zinikini haq deb biladi, amal qiladi. Ijtihodga haqli ravishda ijtihod qilsa, savob bitta savob. Mabodo qiyomatga borganda noto'g'ri bo'lib chiqsa, to'g'ri chiqsa ikkita savob. No bordi qiyomatga borsa xato bo'lib chiqsa bitta savob bor. Nega? Haqli ravishda ijtihod qildi, harakat haq topishga harakat qildi. Demak, mazhab, ya'ni mazhab bu dinda asos bo'lgan. Bayon qilingan, ochiq turgan masalada umuman kerak emas. Mazhab bo'lmaydi ham. Lekin Qur'on oyat, oyatlari, hadis shariflar bu juda buyuk maktab. Ularni tushunishda demak insonlarning tafakkuri har xil bo'ladi. Alloh odamlarning aqlini har xil yaratgan. Rasululloh alayhissalotu vasallam mana shunday ta'lim berganlar. Endi ana shu aqli har xil bo'lgandan keyin oyat hadisni tushunishda bir-birlaridan turlicha tushunishlar mumkin. Oyat hadisni matnni ko'tarsak-ki, demak bu demak maqbul hisoblanadi. Mazhab ana o'sha oyat hadis haqida oyat hadisni tushunishda hamma o'zichasiga o'tlab ketgandan keyin ijtihod qilaman dedi. Mazhab ulamolari buni oyat hadisni o'zidan olingan qoidalar bilan qayta bergan. Ana hamma xohlagan gapirmasin. Hamma xohlagan gapirmasin. Endi men shuna tushunib oldim oyatni. Men Qur'onni shunaqa tushunib oldim, da hadisni mana tushunsa ham bo'ladi-ku demasin uchun shundoq ulamolar uni asoslarini bayon qilishdi. O'sha asoslarga asos solganlar mazhab boshi bo'lgan. Endi mana shunday asoslarni jamlanmasi usul bo'ladi. Bu usul bo'lsa, uni yaxshi bilasiz, domla, bu asosan ko'pchilik tinglovchilarimizga gapiryapman. Men sizga gapirayotganga o'xshab o'zimga noqulay bo'lyapti, lekin sizga bir narsani o'rgatish uchun emas, suhbat uchun bir-birimizga aytaylik, eslatma. Bir to'g'riladigan joy bo'lsa, to'g'riladigan joy bo'lsa, aytaveramiz. Mana shu mazhab ulamolaridan oldin mana shunday sahobalar paytidan fikrlashda turlicha fikrlash bo'lgan. Va Rasululloh alayhissalotu vasallam buni tasdiqlaganlar. Biroz zaifligi bor deydi, lekin ma'nosi mazmuni bor, o'zi hujjatga keladigan dalil. Huzayfa ibn Yamanni roziyallohu anhuga Rasululloh alayhissalotu vasallamning Yamanga ketayotganda aytgan gaplar. Ey Huzayfa, borsang qanday hukm qilasan? Ya Allohning rasuli, men borsam Allohning kitobidan hukm qilaman. Bordi-yu Allohning kitobidan topolmasang-chi? Rasulullohning sunnatidan hukm olaman. Rasulullohning sunnatidan ham topolmasang-chi deganda, unda aqlim bilan o'sha Qur'on sunnatga asoslanib ijtihod qilaman. Mola'u bo'shashmayman. Qur'on islom ilohiy ta'limot bo'lgani uchun mana shunday keng fikrlikka zamin yaratib bergan. Qur'on hadis asos masalalarini hal qilib bergan. Banda aralashmaydi unga. Tamom masalalar yopilgan. Lekin ixtilof qilsa mumkin bo'lgan joylarda haligini ochib qo'yib bergan. Bu zamonlar osha islomning barhayotligini ta'minlab kelyapti. Aynan mana shu jihat. Agar islomda mana shu xususiyat bo'lmaganda, birinchidan o'sha vaqtlarda qiyomatgacha bo'ladigan hamma masalani aytib yoritish hojati yo'q. Odamlar bilmaganda masalani tushunmaydi. Endi qiyomatgacha bo'lgan odamlar foyda olish uchun albatta matn qamrovli bo'lishi kerak edi. Qur'on hadis matnlari qamrovli bo'ldi. Chunki u vahiy Allohning Alloh qiyomatgacha bo'lgan holatni bo'ladigan narsani biladi, o'zi biladi. Endi ana o'sha kenglik nima uchun? Islom ummatiga yengillik uchun. Va islom ummatini jonlantirish uchun o'tirib qolma. Hamma narsani og'ziga solib berish shart emas. Mana asosiy ish bitdi. Qolganini mana shularga qiyoslab ijtihod qil. Ijtihod qil. Mana Rasululloh alayhissalotu vasallam shuni aytayaptilar. Allohning rasulini, rasulini elchisini to'g'riga yo'lga boshlagan Allohga hamd bo'lsin dedilar. Huzayfaning gapidan keyin. Roziyallohu anhu. Endi o'sha vaqtlarda faraz qilaylik. Masalan, Huzayfa ibn Yamon Yamanga keldi. Yana bitta sahobiy aytaylik, Toifga ketdi.
Yana bir sahaba aytaylik Kufaya ketdi. Endi Kufa vaqti bo'lmagan-ku, boshqa joyga ketdi. Tarqashdi. Shomga ketdi bu sahobalar. Hammalari o'zlari bilgan ilm bilan borib odamlarni dinga da'vat qilyapti. Dinga chaqiryapti, ta'lim beryapti. Shu joyda kim ayta oladi? 10 ta sahoba o'lovsa, hamma masalada ittifoq bo'lgan deb. Hech kim. Yo'q, aksincha bo'lgani voqealikdan ma'lum. İbn Abbas roziyallohu anhu Makka'da fatva bersalar, o kishiniki bilan Zayd ibn Sabit roziyallohu anhu masalalarda xilof bor edi. Endi qarang, men hozir masalan mazhablar har shakllanmagan payt. Yo'q, umuman sahobalar bilan yashayapman, tobiiy davrda. Men bitta masalada yo Hazrat Umar yo Ibn Mas'ud gapini tanlayman, qana qilib ikkalasini ham tanlayman. Amal qilmasam tanlamay qo'yaman, lekin amal qilaman desam bittasining gapini olaman. Bittasining gapini olsam, keyin men amal qila olaman. Ana o'shanda kimning gapini olaman degan savolga keldi. Ulamolar ana o'shunga haqli odamning gapini olish kerak deydilar. Masalan, men bu qaydadir yozdim ham shekilli. Sahoba kiromlarning hammasi Rasululloh alayhissalotu vasallamdan ta'lim olganlar, tartib bilan ta'lim olganlar. Mana shu tartibli ilm olish haqida ham hozir tartibli ilm olish haqida men inshaalloh bir alohida bir suhbat qilsak deb turibman. Tartibli ilim olish desiz, mazah qilishni boshlayapti. Ha, tartibli ilim olsa sayroy mullasi bo'ladi, aqolat ko'karadi, baraka topkur. Tartibli ilim olishdi. U sen siyosatkarlashtirma, u boshqa narsa. Siyosat bormi, yo'qmi? U yo'q. Tartibli ilimni mazah qilma, sen tartibli ilimni oldi mazasini bil, uni zaruratini bil. Qur'on tartib bilan tushgan. Oysha roziyallohu anha aytganlar, agar Madinadagi oyatlar Makkada tushsa odamlar ko'tara olmasdi. Qur'on tartibni o'rgatyapti-ku. Undan keyin Rasululloh akram alayhissalotu vasallam birinchi kelgan sahobaga qani boshladik, undoq qil, bundoq qil demaganlar. Birinchi kim iymon keltirsa Rasululloh alayhissalotu vasallam sahobalarga, birodarlarga Qur'ondan ta'lim beradilar. Tartib bormi? Hazrat Ali'ni Yamanga yuborib aytganlar. Borasan, Alloh avval ularga la ilaha illalloh tushuntirasan. Bunda senga itoat qilsa ularga besh vaqt namoz farzligini aytasan. Bunda senga itoat qilsa ularga zakotni aytasan. Tartib bormi? Borasan, urasan, solasan, aytasan, qo'yasanmiz. Tartibni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'zlari sahobalarga qo'yib berganlar va sahobalarning hammasi tartibli ilm olish bilan birga hammasi ham o'zini fatvoga haqli bilmagan. Mujtahid ulamolarimiz kitoblarni keltiradi. Fatvo bergan sahobalarning adadi 30 taga yetmaydi. Nechta sahoba bor? 124 ming deydi ba'zilar. 100 mingdan ortiq sahoba bor. 100 mingdan ortiq sahoba ichidan fatvo beradigan 30 taga yetmaydi. Nega o'sha 30 taga tashalgan ish? Mana oddiy namoz o'rgatish, ro'zani o'rgatish hamma bilgan ilm o'rgataveradi. Lekin mutaxassislik masalasi kelganda bir ishni hal qilish kerak bo'lganda, oyat hadisdan hukm olishga kelganda, sahobalar ham to'xtagan. Ibn Mas'uddan so'ra degan. Abu Dardoddan so'ra va hokazo. Bir ya'ni mujtahid sahobalarga tashalgan ish. Bu sahobalar o'rtasida ma'ruf ish bo'lgan. Ma'lum ish bo'lgan, chunki Rasululloh akram alayhisolatu vasallam shundoq ta'lim berdi. Endi buni hozirgilar nima qilyapti? Hech narsa yo'q. Tarjimadan hozir fatvo aytishdi. İmam Turudiş Aş'ari hakkında tane yapı yazıyorkenlerini, benim bazı birilerini bilmem, Arap dilini bilmiyordu. Sen Arap dilini bilmeseyin, İmam Turudiş Aş'ari'nin kitabını okumasın ki anık. Okumasın, ne kadar diye bir yapsan sen? Doğru. Ne mi işlem yapı yapsan? Bana kitap gör. Sen onu al, falanca ayetken, pistanca ayetken, bir tanesi benim gel, bir günü hadi yazıp. Mevlüt kitabı izliyor. E'tirozim bor. Deb birikta gap yozdi. Gapidan o'qdimki, o'qimagan kitobdi. U o'qsa, u gap chiqmaydi o'qigan odamda. Men so'radim, "Bir baraka topkur. Sen kitobni o'qidingmi?" desam, "Yo'q" deydi. "Sen nima tortishyapsan bo'lmasa? Oldin kitobni o'qi, tushunmagan joyingni so'ra, men izohlay. Ana unda izohimdan xato topsang, keyin mendan bilan xilof qil. Kim men bilan tortishmaydi gapingiz? Ta'sir mana u gap bunda deyapsiz, lekin asli bundoq. Keyin tortishmaydi. Sen hech narsa, hech narsa yo'q. U kitobni muqovasini ko'rgan, men bilan murozaat qilyapti. Aytadiki, "Men donalarim aytdi" deydi, "ular menga, men ularga ishonaman" deydi. Donalaring gapirsin.
Kesin. O'sha domlalar ilmi bo'lsa, o'shlar o'qigan bo'lsa agar. O'shlar gapirsa, tamam, senga ish yo'q. Agar sen gapirmoqchi bo'lsang, oldin kitobni o'q. İmam Maturidi haqida gapirayotgan, İmam Mashari haqida, Abu Hanifa rahmatullohi haqida gapirayotganlar, birortasi ularning kitobini o'qishga tushib o'tmaydi, aqli ham yetmaydi. Agar insof bilan o'qsa, yuzlab, minglab ulamolarning singari ularni e'tirof etadi. İnsof bo'lsa. Ana endi mazhab haqida bugun suhbatimiz davom etadi, mavzuni davom ettiradigan bo'lsak. Mana demak, mazhablarning birinchi ko'rinishlari sahobalar vaqtida boshlandi. Fakat o vaqtda mazhab degan istiloh qo'llanmadi. Masalan, ashabu Abu Hurayra, Abu Hurayraning ashablari, Ibn Mas'udning ashablari bundoq deydi. Ibn Abbosning ashablari bundoq deydi degan so'z atama ishlatilardi. Vaqt o'tishi bilan endi sahoba ikromlar hammalari o'zlarida bor ilmni ta'lim beryaptilar. Tobiylar ichidan ilmga chanqoq kishilar fatvolarni o'rganishni boshlashdi. O'rgansaki sahobalarning fikrlari o'rtasida xilof bor. Bir xil fikr emas. Masalan, Hazrat Usmon roziyallohu anhu, Hazrat Umar roziyallohu anhu tamattu hajini Rasululloh alayhissalomni o'sha hajga yillarga xos deb bilgan. Tamattu haji. Qironni ko'rganlar. Hazrat Usmon ham shu fikrga moyil bo'lgan. Hazrat Usmon roziyallohu anhu xalifa bo'lgan paytda Hazrat Ali roziyallohu anhu ham tamattu Rasululloh qilganlar bu qoladi, bor narsa deb u kishining rayi boshqa-ku. Minoda ovozini chiqarib men tamattuga niyat qilyapman deb ehtiyot ehrom bo'lgan. Nega sahobalar o'rtasida bu kishi bu fikrda Usmon. Lekin meni fikrim bundoq ta'sirlar bilib qo'yinglar degan ma'noda xilof bo'lgan. Xo'p, mana shu xiloflarni o'rgangan tobiylar, tabaq tobiylar qaysi birini tanlashdi? Nima qiladi? Hazrat Umar chakana odam emas. Hazrat Usmon ham chakana odam emas. Hazrat Ali ham chakana odam emas. Nima qilsin? Ana endi amal qilishga kelganda men bittasini tanlashim kerak. O'zimchasiga tanlab kelsam, men masalan Hazrat Usmon menga yoqib qoldi desa, u havoyi bo'ladi, havoyi. To'g'ri. Men uni qaysi biri haqligini aniqlashtirib, qalbim taskin topib, keyin amal qilishim kerak. Unga hammani salohiyat yetmaydi. Uning uchun shu mavzudagi hamma ma'lumotni, hamma sahobaning gapini o'qib o'rganib chiqishim kerak. Mana shunday bir qiyin vaziyatda, shunday bir paytda ba'zi bir chala savod hozirgini singari chala savod esi pastlar chiqib, u ham bo'laveradi. U joiz. Ana faloncha aytgan qilib ishni buzayotgan paytda keyin mujtahid imomlar bu din bunaq bo'lmaydi deydi. Uni oxiriga yetishimiz kerak. Deb ular keyin mana shu masalalarning ketidan quvlab, o'rganib, oxir ijtihod qilib, juda katta ilmiy mehnat qilgan. Masalan, Abu Hanifa rahmatullohi alayh insoniyat tarixida o'xshashi noyob bo'lgan aql zakovat sohibi bo'lgan inson sifatida. Intellektual salohiyat nodir, tarix mobaynida nodir, davrida nodir emas. Insoniyat tarixida nodir. O'sha aql zakovati bilan 20 yillab o'qigan, hammodni o'zida 18 yil o'qigan. Aqliga suyanmadi. O'qidi, o'rgandi. O'rganib, keyin u kishi xulosa aytishni boshlagan. Ana ijtihod o'zi o'rgangandan keyin u ko'rinadi. Endi qarang. Ular ijtihod uchun nima qilish kerak? Masalan, hozirgilar aytadi, bitta hadisni oladi, bo'ldi, amal qilib ketsa bo'lmaydimi hadisga deydi. Amal qilib ketsa bo'ladi, lekin boshqa hadislarni o'rgangandan keyin, solishtirgandan keyin, qaysi biri nosih, qaysi biri mansubligini bilgandan keyin, qaysi biriga kim amal qilgan, qaysi biriga kim amal qilmagan uni bilgandan keyin, qaysi birini rijoli, roviysi sahih uni bilgandan keyin. Masalan, bitta hadisni olsa mujtahid. O'sha hadisning birinchi masalan aytaylik Abu Hurayra roziyallohu anhu endi sahobalar oldi. O'zi deylik, o'zi masalan muhaddathana Humayd dedi. Menga Humayd aytdi dedi. Humaydni o'rganish kerak. Undan keyin roviy. 3ta, 4ta, 5ta roviyni o'rganish kerak-da. Endi har bitta hadisni roviysini shunaqa tanish kerak. Qani shunaqa qila olaydimi o'sha ijtihod qilaman degan hadisdan? Buxoriyni, Imom Buxoriyni ismini to'liq bilmaydi, so'rasangiz. Endi masalan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi aytganlarki, men Madinani Rasululloh akram alayhisolatu vasallam davridagi Madina shahrini uyma-uy bilaman degan. Uyma-uy bilaman. Keyin kimi ammasini, kim kimi tog'asi, amma xola, amaki, uni ham bilaman degan.
Ana shunaqa hadisni o'rgangan holatingiz bormi? Agar siz faqat bu hadisga suyanadigan bo'lsangiz, muhaddislar orasida xilof chiqsa nima qilasiz? Masalan, aytaydi bir kishini Imom Ahmad ibn Hanbal munkar deydi. Munkar bu hadis, hadis olinmaydi deydi. Ibn Hanbal aytayapti, yaxshi odam deydi. Hokim aytayapti, olsa bo'ladi, o'rtacha deydi. Yahyo ibn Ma'in aytayapti, men ko'rdim, solih odam, men olganman hadisini deydi. Yana bittasi aytayapti, yo'q, men 50 yoshigacha bo'lgan paytda yaxshi edi, keyin aynidi deydi. Ha? Bitta muhaddis gapi bilan ham ijtihod qilib o'qib bo'lmaydi. Mana Sahih Buxoriyda kelgan ekan, tamom assalom, deya olmaysiz. U boshqa tomondan o'rganish kerak. Endi u hadis sahihligini isbotladik, buni saqlab yuring. Xo'p, shu mavzudagi hamma hadisni ko'z oldimizga jamlashimiz kerak. Ularni birin-ketirini biz tarixini bilishimiz kerak. Undan keyin sahobalar uni qanaqa amalga oshirgan, uni o'rganishimiz kerak, chunki juda muhim. Bitta ilm bor. Bu ilm rivoyat, naql, kitob hech qayerda topilmaydi bu. Bu ta'lim ilmi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam dinni aytib-aytib keta olmaganlar. Uni ustida turib o'rgatganlar. Sahobalardan keyingi ulamolar, tobiinlar shunaqa o'rgangan. Buni ustozning davrasiga kirmasdan o'rgan bo'lmaydi bu. Ha, bu xalqqa kirib olsa tushunmaydi. Tushunmaydi, uni kitobdan olmaydi. Naql kitobdan chiqmaydi u. U shaxsdan olinadi. Shuning uchun hindiston ulamolar aytadiki, nafaqat u tartib-intizom qalbda o'tadigan ilm ham bor deydi, u kitobdan chiqmaydi deydi. U ustozlardan, Rasululloh akram alayhisolamdan sanatdan kelayotgan ustozlardan bo'ladi. Ustozlardan bo'ladi. Hozir o'tirib kitobni oladi, tarjima qiladi, ketdi o'zicha mulla. Bo'lmaydi. Agar shunaqa bo'lsa, o'sha arablar hammasi mulla bo'lardi. Hammasi arab bo'lgan. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning huzurlarida sahobalar yillar birga yurib tarbiyalangan. Tobiinlarni yillab olib yurib tarbiyalashgan. Ana mazhab ulamolari sahobalarning har birlarini ijtihodlarini, fikrlarini hammasini o'rgangandan keyin endi ular xulosa yasashga o'tishdi. Meni keyin mana shu joyda bitta nozik masala bor. Men o'zim buni o'zim kitoblarni o'qiganda his qilib yurardim, kecha endi ulamolardan birlari buni saroh ochiq aytib berdilar. Sahobalar mujtahidlar, mujtahid imomlar odatda fiqhda asosiy amalda bitta sahobaga ergashgan bo'ladi. Masalan, Abu Hanifaning fiqhi rahmatullohi alayhi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining fiqhi asli Ibn Mas'udning fiqhi. Tagi Ibn Mas'ud roziyallohu anhu hazrat ular. Buni Abu Hanifa rahmatullohi alayhi o'zi otili bilan aytgan. Siz fiqhni kimdan o'rgandingiz deganda, men Umar bilan Ibn Mas'uddan oldim, Ali Shovusdan oldim degan. Hazrat Ali roziyallohu anhu Shovusdan oldim degan. To'g'rimi? Asli Ibn Mas'ud roziyallohu anhu İbn Mas'ud roziyallohu anhu'dan Alqama, Alqama Hazrat Umar'dan ham ta'lim olgan. Nahai, İbrahim Nahai o'ta büyük tabiin. İbrahim Nahai desa o'sha vaqtda hamma qo'lini ko'targan o'zi, ancha munchasi. Undan keyin Hammod. Hammoddan keyin Abu Hanifa rahmatullohi alayhi turibdi sanad. Abu Hanifa Hammoddan Hammod, Nahai'dan Nahai, Alqamadan Alqama İbn Mas'ud Hazrat Umar'lardan olgan fiqh. Faqat ular mazhab shakliga olib kelmagan. Mazhab shakliga olib kelish uchun buni mana bismillahir rohmanir rohim kitobul vuzu tahoratdan boshlaymiz deb tahoratdan boshlab har bitta masalani oxirigacha bayon qilib tartiblab berish kerak edi. Buni ular uzoq qilmagan. Lekin o'sha mazhabga asos bo'lgan usullarni sahobalar asosiy usulni sahobalar joriy qildi, o'rnatdi. Usul, mana usul fiqhda asosiy qoidalar sahobalardan. Biz bitta misol. Hazrat Umar roziyallohu anhu idda haqida bitta ayol kelib, ya'ni Fatima roziyallohu anha kelib, ya'ni Rasululloh akram alayhissalom menga uyingda o'tiraver iddin degan. Deganda u kishi aytganki, yo'q. To'g'rimi? Vali kitob Hazrat o'qigan kitobimiz chiqqan deb, Ibn Abbos kitobida. Yo'q. Bo'lmaydi. Allohning kalomini bitta xotinning gapi bilan biz tark etmaymiz deganlar, to'g'rimi? Shu yerdan bitta usul chiqyapti. Demak, ohad xabar oyatni qaytarmaydi. İstisna qilolmaydi, xoslanmaydi, qaytlanmaydi. Shu qoidani Hazrat Umar shu gapidan Abu Hanifa rahmatullohi oladida, endi qaysi nima chiqsa, masala chiqsa, shunga bir hisob ko'radi. Mana shunaqa qoidalarni tizimini yaratgan odam mazhab boshi bo'ladi. Shu tizimlarda xilof qilib, yangi tizim yaratsa, u yana bitta mazhab boshi bo'ladi. U usulda xilof qilsa. Usulda xilof qilsa. Usulda asosiy masalasi. Endi shu usulda masalan
usulda xilof qilmasdan shu mana shu qurovda xilof qilsa Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mana shu qoidasiga men solsam o'zim ijtihodim. U mazhab ichidagi mujtahid bo'lib qolaman. Shogirdlariga o'xshagan. Shogirdlariga o'xshab. Lekin doktor Said Bektosh yozibdi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining shogirdlari, xususan Abu Yusuf, Abu Muhammad, Imom Muhammadlar, Muhammad ibn Hasan Shayboniylar, Zufar. Bular har birtasi aslida mujtahid mutlaq bo'lgan. Albatta. Lekin ustozga mutobaat qilgan hamfikrlik ma'nosida va asosiy xilof, ya'ni furuatda xilof qilishgan. Lekin o'zi har birtasi mujtahid darajasidagi insonlar bo'lgan. Ya'ni usul yasolayotgan odamlar bo'lgan. Ana demak, ana shunday ilmiy bu ilmiy fiqhiy harakat bu tarixda insoniyat tarixida hech qayerda bo'lmagan. Va bundan keyin ham bo'lmagan. Bu shunday davr bo'lganki, Alloh subhanahu va taolo o'zining dinini himoyasi uchun muhaddislarni chiqarganidek. Muhaddislarni chiqarib, ularga misli ko'rilmagan xotiralarni berib, hadislarni muhofaza qildirganidek. Qiroat imomlarini chiqarib, ularga misli ko'rilmagan itqon adoni berib, ovozni berib, hifzni berib, Qur'onini hifz qilganidek. O'sha davrda Alloh o'zining shariatini, fahmini qaydlovchi mujtahid aql zakovatlarini berib chiqarib, bu ishda Alloh o'zi tasarruf qilganmi? Buxoriyga o'xshagan odam, Buxoriylar davrida bitta Buxoriy bo'lmagan, bunaqa faqulatda xotiralar yo'q. Ko'p bo'lgan. Lekin Buxoriy hammasidan ustun bo'lib chiqqan. Lekin Imom Termiziy ham chakana olmagan. Imom Hokim ham chakana olmagan. Imom Termiziy safariga ketayotib 150 ta hadisni bitta eshitishda yodlab olgan. 150 ta hadisni sanadini. Buxoriy o'tirib Makkaga ketgan, Hajga ketayotib, bu hadisni oldiga kirib, hadis yozyapti. Siyah tüyap baktı. Siyah yükte var. Lekin türüp çıksa ustaz bölünedim deyip adam saklama oturuptu. Bak adam bu ya. Lekin tohtatsa, hadisi tohtatsa muhaddislere ince oluyor da bu tohtatsa kaydı başlaması gibi mümkün bu ya. O tohtatsa şu tohtak var dedi gıdırlatıp oturup oluyor kağızda. Yazmazlar. Yazmazlar. Ve bazı türlü ustaz görüp bu ya. Beni kadar deyin sen beni ahmaklı yapsam. Yok ya. Yazma yapsana gel bir ya. Evet asıl özür sizi bölmeyi dedim. Lakin ben bekar oturuyorum ya orada yapmam ya. Hani ayetçi diyen de 150 de hadiste şunu diyor muhaddisi ustazı kaydırmış. Özü yetti verir. Bitti işte ya. Az biz gibi bir kadar hadiste ayet verirse biz yap okulam mıyım biz kaydırmış ayet verirken. Değil miydi? Hali ki ondan ki Hamad'dan ki kim idi? Değil miyiz? Doğru mu? Öşteki hatıralarını Allah öşte vakte çıkarken keyin çıkmadı. Niye? Keyin kereyemez. Qiroat imomlari davridagi qiroat imomlaridagi qobiliyat, iqtidor, ijtihod keyin yo'q. Nega? Keyin kerak emas. U usul kerak emas bizga. Usul tayyor bo'ldi. Bo'ldi endi ash qiroat qilib ketaveramiz. Bo'ldi din saqlandi. Qur'on qiroat saqlandi. Rasul akam alayhis solomga nozir qilingan 7 harf saqlandi tamom asaro. Mujtahid mazhab imomlari davridagi fikr, zakovat, ijtihod keyin yo'q. O'sha uchun keyin mazhab chiqmagan. Chiqsa ham, masalan o'sha vaqtlarda mazhab bo'lgan. Mazhablar ko'p bo'lgan. 90 ga yaqin, 100 ga yaqin mazhablarda undan ham ko'pini sanashadi masalan, 200 dan mazhab sanashadi. Lekin ular rasman mazhab bo'lib shakllanmagan, ikkinchi davom etmagan. Uchinchisi takror bo'lgan. Masalan, meni ijtihodim yarmi hozir Abu Hanifa rahmatullohi alayhida, yarmi Ahmad ibn Hanbalda bo'ldi, ifoda top bo'ldi. Bo'ldi, men kerak emasman endi. Meniki ularniki de puxtamasdi. Chala, yarim-yarim ekanda. Lekin endi men o'sha ijtihodimni, meni ijtihodim davom ettiray desa, turibdi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mazhabida turibdi, yarim-yarim. Shofiy mazhabida turibdi. Bu ulamolar aytadiki, bu kishiga ish yo'q endi deydi. Bo'ldi, ikkalasi yetadi deydi. Shuning uchun endi to'rtta mazhab nega saqlangan? Nega bitta emas desa, chunki to'ra bo'lsa ifoda qiladi. Hammasini. Ha, Rasululloh akram alayhi salatu vasallamga nozil qilingan, vahiy qilingan shariatni to'liq ya'ni saqlanishida to'ralamasa, demak, xizmat qiladi. Shu uni bittasini olib qo'ysa, aytaylik, nimadardir kamayib qolishi mumkin. Shuning uchun Imom Malikka Muvattoni yozgan paytlarida xalifa xolasiga butun islom olamini shunday jamlayman deganda yo'q degan. Chunki Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning sahobalari butun dunyoga yaxshilik tarqatgan. Bunga cheklasak, ular zoya bo'lib ketib qoladi. Ko'ryapsizmi? Lekin keyingi ulamolar o'rgansa, to'rala mazhabda tamom ish tugatdi. Bo'ldi, boshqa mazhabga ish qolmagan. Endi mazhab tanlashda
mazhab kılıçta, amal kılıçta. Mazhab kılıçta, eğer haliye etkenimizdeki salahiyat bu ise merhamet. Meydan var. Merhamet. Siz özüz ayet hadislerini örgenin, kıyıp içip, haliyinde iştihat kırıp özüge işansı yer. Çünkü öyle. Gap yok, amal kılıç. Anavu haliye asas meselelerde, üstünde kan pulaf yok. Lekin ihtilafli meseleler kiyende, gap olur. Hani kıyıp işleyinçi bir? Birbirinçi. Müştehit imamlar çıkıp alıp, meyensilerge şu bundan gençlerine müftü imamiler bulamayan, imam azamiler bulamayan, beni hop değiller, hop hamiler. Demek ki bunlar? Bunlar adamlar baş katken meselelerini şunu daha geçken ki hemen tembirgen. Tembirgen diye bu adli adamlar olmaz. İçtihat içte türken ulamalar tembirgen. Bunlar imam diye bilen, gap borcu mümkün değil. Kalıslığı, samimiliği. Allah ulanın takvaları, ihlasları, ilimlerini hemen göz namayan kıyır. Şimdi karayın. Hazır kompüter zamanında. Ben hazır oturup milyon hadisi toplamayayım ama lakin Buhari bulamıyorum. Hiç kaçan Buhari'ni utfuğu yanı doğru gelmemiz biz. Şimdi hazır hem hadis ayet toplam koyup siz otursunuz, siz Ebu Hanife, Ali, Şafii bulamayız. Niye? Çünkü o muhit yok yani. O sahabaların nefesi üfürgen muhit yani yok. Şunun için ulamalar etken ki yok. Öşe Resulullah Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ashablarının kuşboyları ufurup durgen Resulullah Ekrem Aleyhisselam maktagen asır. Öşe mezhabler, Resulullah maktagen mezhab, davurdaki mezhabler öz ink doğru mezhabler. Şüler bile çekilenemiz. Tamam. Bundaki mezhab tüzüşkü hareket yok. Şimdi mezhabler içtik iştihat kılamız bu açık daim. Bu açık. Diyenler. Şimdi böyle şu İmamlarımız hani şimdi geçip meseleler. Ümmetke ulan keçeyi gündüz uflamazdan kere görse. Uykusundan hem yoldan keçip ümmetke hidayeti top verir. Hidayetine, hakkını tapışke yardan verir. Kur'an hadisinde doğru düşünün kalmasın. Deyip ulan iştihat kılıp Allah bir yani zekavat, akıl zekavatını işletkenlerine ki ular da haligindeki, ular ki tartıp bilen. Tartıp bilen hem meselelerini, fikri meselelerini mesela geçken için ularga o'sha mazhab nisbat berilib qoldi. Vaholanki uni hammasi Rasululloh akram alayhi salatu vasallamga mansub asli. Hozir mana shu bemazhablarning bitta hilasi bor. Ismiga yana aytib beray. Masalan, bitta masala so'rasangiz, hadisda bundoq deyilgan. Mana masalan Rasululloh akram alayhi salatu vasallam hadisda qon chiqadi deganlar, qon chiqib tolib ketmaydi deganlar. Masalan Rasululloh akram alayhi salam hadisda kelgan sahih hadis qon chiqsa tarot qilmaganlar, qon oldiringlar tarot qilmaganlar. Asli hadisda shu, lekin hanafiylar ketadi deydi. Go'yo hanafiylar o'tirib o'zining fikrida gapirganday. O'tirib o'ylab o'tirib shu mana shu qanday nima qo'ysa ekan. Kelinglar shu qon chiqsa tarot ketadi deb qilib qo'yaylik degandek. Bularning javobidan hila bor. Ibaraka topkir, gapni oxirigacha gapir. Lekin hanafiylar olmagan chunki bor yo'q chunki. Çünkü kan çıkkanda taharat kıyarları doğrusu değil mi hadisler? Hadisler durdu. Dalil durdu, sahabadan durdu. Etiyapen ki fukahalar, mezhep başlar asli fikrini sahabadan alıyor. Yani sahabalar devirde hayat sadde, meseleler kem, kıyarlı iştihat kılıç gereği bu, yani ilacı yok. Lekin usul sahabanlık. Usul sahabanlık. Çünüş yolu sahabanlık. Çünüş yolu sahabanlık. Onunla sahab çıkıp, o bitti sahabanlık bilen kifayelenme hemen örgenip, sarıştırıp, oyat hadis asosida masalan sahobalarning gapini qanaqa qilib tarjih qiladi? Qaysi bir usulligini qanday biladi? Qur'on hadisdan boshqa manba yo'q. O'tirib turib, menga shu Hazrat Usmon Muhammadning boshqalar demoshiyalarga o'xshab Hazrat Ali yapishib olib turibdimi ya bular? Bular mujtahid imomlar, bular oyat hadisga solgan ikkita sahobaning gapini tanlash kerak bo'lgan paytda o'zlarini usullar bo'yicha oyat hadisga solib, kimiga ustunligini dalil taqozo qilsa shuni qabul qilgan. Usulni yaratishda ham shundoq qilgan, furoda fatvoda ham shundoq qilgan. Qani kim shunga qurb yetadi hozir? Hozir farazan hamma mazhabni olib tashlab yo'q deylik. Mana aytaylik 9 ta hadis to'plam, undan ham o'tib jami ustiga bir jami kabirlarni ham qo'yib bergan. Kanzul mundoq. Kanzul hammasini qo'y deyman. Aytaylik 500 ming hadis shu yerga to'pladik. Qur'on turibdi. Qani endi bir o'sha Allohdan tushgan vahiy
lafzı ham manası ham buna manası. Qanday amal qilamiz endi deb o'tirib ish boshlasak mazhab paydo bo'ladi. Yangi mazhab. Yangi mazhab qilish kerak. Bitta namoz kitobini yozsin qani. Men bittasiga aytganman. Bunda 10 yil, 12 yil oldin bir joyda xonadonda namoz o'qiyotdik. Ramazonda edi. Xatmi o'tayotdik. So'radim bittasi. Rafiliyadan qilsa bo'ladimi, qaraqa dedi. Yuzimga aytdimki, biz mazhabda bo'lmaydi dedi. Biz mazhabda qilmaymiz. Desam öz mazhabda nima kerak bor dedi. Yuzi sizga öz namoz o'tirayotgan paytimizda men to'xtadim. Juda hali omini hamki noinsofchida. Sen endi bu ta'lim bu ularda ham ayb yo'q, o'shalarga o'shaqa o'rgatishgan. Mazhab endi u mazhab endi sen ham meni ham qilsak bo'ladigan narsa qilib o'rgatib qo'yganda. Oyat turgan bo'lsa, hadis turgan bo'lsa deb. Oyat hadis turganini hamma biladi. Kimga aytdim, savol berdim, sizga savol dedim. Rafuliyadayn bilan amin jahridan boshqa namozdagi qaysi amalingizni dalilini bilasiz dedim. Ular ikkita hadis bilan to'planadi, qiladiki hamma joyda. Desam, to'xtab. Dalga topirsiz, namozni kimdan o'rgangansiz? Yo dalilni o'rgangansiz, yo shu o'sha yurtdagi ulamolardan o'rgangansiz, yo o'zimizda chiqqan kitobdan o'rgangansiz, to'g'rimi? Va hamas harifi mazhabda yozilgan. Oking tashlang hammas. Tashlang. Yaqvoring. Tashlang. O'g'il bolamisiz? Toratdan boshlab 2 rakat oyat hadisdan o'qib bering. Qani? 2 rakat namoz o'qing. Qur'onni masalan yuzlarni yuvlar, qo'ylarni yuvlar, oyoqlarni yuvlar, tamom masalan tugadi. Hadisda tahorat turibdi. Nechta xil ko'rinishlar bor, vojiblar bor. Sahobalarning o'rtasida xilof bor. Yana undan keyin boshqa masalan 2 rakat namozni siz rukuk qilasiz. Kim aytdi sizga shunaqa hadisda shunaqa rukuk qilgan? Dalil bor. Qani ko'rsatingchi dalilni? Qani belda kis turishga qatta ham qani? Qani sajdani ko'rinishini sizga kim o'rgatgan? Nimaga sajda ikkita qilyapsiz? Nimaga ikkita qilyapsiz? Baraka topib ko'r. Mana shuni hammasini Abu Hanifa rahmatullohi alayhi va ushbu mazhab deb ulamolar yozganini qilyapsiz. Endi siz o'g'il bola bo'lib gap bo'lishi mumkin emas. O'zingiz Qur'on hadisdan 2 rakat namoz o'qisangiz qo'lni ko'taramiz. Qilavering. Qilolmaysizmi? Birovga ergashasiz iloji yo'q. Biz himmatimiz yo'qligidan, nochorligimizdan ergashishga majburmiz, muqallibmiz. Agar bizda haliginday salohiyat bo'lib yetilsa, u boshqa masala edi. Ana endi men aytdim unga aytdimki, sizlarni toifalardagi odam dedim, o'ziga aytganman ochiq. Sizlarga toifalardagi odamlar dedim. Bu sunnatga amal qilaman degan da'vosi yolg'on dedi. Muhavosin sizlarga o'xshagan odamlar dedim, hozir bizda ham Hanbali mazhabi bo'lsa, hozir Hanafiylarning dalili bilan biz boshimizni qotirayotgan bo'lar deysizlar. Xuddi shunaqa chunki bular, ular Shofiylar Chechenistonda Shofiyu. Chechenlar bilan Hanafiylarning dalili bilan tortishishadi. Mana Abu Hanifa chekan odammi? Mana bundan hadisda olgan sizlar Shofiylar bilmaydi. Borib Jazoiriy va Malikiylar bilan tortishadi. Mana Shofiy Hanafiyning dalili olgan jumhurku, bu sizga Maliki shuni olgan nima degan gap endi bu? Mana dalil. Oyat hadis qanday qoldi? Deb har ikki odamlarning boshini qotirishadi. Agar hayotdagi har bir sunnatga shunaqa e'tiborli bo'lsangiz ham, hech bo'lmasa shu gap bo'lishi mumkin emas. Bular emas. Mana Qozog'istonga yaqinda borganimizda ular domla ahli ilmlar aytyapti. Bizda shunaqa odamlar paydo bo'lib qoldi hozir deydi. Ko'payib qoldi deydi. Rafuliyadan yangi Amin Jahli bo'yi sunnatligi bilan aytib, to'lashib, tortishib, siz bilan janjallashadi deydi. Farzlarga shunday salom beradi deydi. Na tasbih bor, na sunnat namoz bor, na boshqa bor, chiqib ketadi deydi. Ular ham sunnatku. Ravotib sunnat. Rasululloh aka mana esa shariy uzrimasa tartibmagan ravotib. Vaqt kelsa qazo qiladi. Qazosini o'qiyanda ravotib. Hadisda aytganlar, ma'lumotni sunnatni masalan otni dushman qo'layasi ham o'qi deganlar. Yo'q. U gaplar yo'q. Ya'ni samimiy emas. Yo'q, namozdan keyingi zikrlar. Namozdan keyingi zikrlar Rasululloh aka alayhisolatu vasallam janomat usta qilganlar. Bitta dalil keltirsin, Rasululloh namozdan keyin salom berib turib zikrni chiqib ketgan qo'lda tasbih sana tasbihda yoki qo'lda sana. Bormi? Yo'q. Tasbihni yurib aytsa bo'ladimi deydi. Aytmasa ham bo'ladi. U sunnat u. Lekin sunnatni ado qilish o'rni janomat u. Namozga. Mazur bo'lgan paytda turib sekin u mazur bo'lgan holat kam bo'ladi. Hozir qanaqa?
Endi mesela bunun için mesela bir de taifa hesap olmayız biz. Mesela şu kadar sünnetten keyin sünnet okumaya çıkarken yani ki tesbih etmeye çıkarken falan iler demeyiz biz. Lekin bu düşünceni doğrulaşmamız gerek. Namazdaki zikirlerin olduğunu cahaya namaz. Hadislerde açık yayın cahayları var. Yani bu hakta ancak yapar sorular. Hulas! Sünnet kesin. Adı sünnet. Namazdaki sünnet. Neye tartışma yapsın? O mühim, sünnetteki mühim nasıl da bunda? Bundan cancan çıkmaydı. Aa, hiç kim kımagen işte kılıç degen cahayın mühim. Bu nefs değil de doğru. Yine bir tanesi, böyle bir mezheplikini aslı bir mezhep olamayın. Mesela hazır bir mezhep mi, biz mezhep geliyemez diyen sefsete bu. Yani bir tek yapmıştı, yani açıklayıp getirdik, bir mezhepliğini tarifi doğrusu da. Mesela bir mezheplik degende biz... Tarifi mezhepliğine başlıyoruz. Evet, mesela her kandayı mesela da kayısı mezhepten çıkıp oluyor, biz ki o tercih davasını kılacağız. Özlerim. Mesela tercihini kısak, bana kan çıksa sonrasının erkende Şafiilerinki sahih delilge süyengen, Hanefilerde bu delil yok. Dip, biraz o şey ulamalar ki keyin, yani bitti gap var bucaydı. Ulamalar ki halge pas nazar bilen karış. Cüret. Cüret. Hum rical ve nahnu rical. Hum rical, nahnu rical biraz adabli ra gaplere bulandı. Lekin maskara kılış. Maskara kılıp ularını kemsiz. Ularının haybetinden haybetlenmezlik, sizin sohbetiniz zaman organ faydalarından bittesi, bu şey satkıydıkten. Tanımaydı, karşısında durduğun zatı tanımaydı. Mesela Allah'ını tanımayan dahriler, Allah'a cüret kıladı. Resulullah'ın tanımayan yakşı, bu zatın kimliğini bilmeyen münafıklar, eğer dileyen Muhammed degenem, Resulullah'ın yakşı tanımasın. Yani kalbide haybet onu demeyen. Ulamalar gelmiş şuna kadar. O şey cihat, yani uzunu şu ulamalardan üstün görüş. Tercih kılıçta bu ondan üstün, bunu benden üstün ben deyiş. Şu mesele, mezhepsizlik meselesi. Hiç kim mezhepsiz ilacı yok. Biz bu oradan geldik değil. Lekin, zamanımızda biz, Hanefi mezhebin üçlü yaptığımız bir cahide, Hanefilik bilen dinimizde amel kılıç için yeterli delillerde, ulamalarda, kitaplarda egemiz mi? Ha, başka mezhebi tercih kılıçtan ne fayda bu ümmetke? Ne mi gerek var şuna? Bunu birincisi bana, yoksa bir mezhep, demelik mi etelik mezhep bunun için zarur olmaz diyor ki arkadaşlar bir oramız diyenler hani yukarıda erken geldiğimizde mezhepte iki mesele var caiz na caiz ki afzaliyet meselesi var o tallav kılıçımız kereye bol yaptı tallav da şuna kadar ular keremez deyikerler hem hazır deyip kaysı bir bir de yakın dört ya alın gibi geçer ilacı yok uzun fikir tutamamaydı uzun tüket almaydı tamamıydı şimdi bana şu oradan 1400 yıldan keyin yana hal qancha fitnalar o'tgandan keyingi odamning mazhabini tanlagan yaxshimi? Bu odam aşağı aytgandek to'rtta mazhabni qorishtirib bitta mazhab qilyapti. Buning ham bitta mazhab o'zi. Hozir masalan qorishma yo'nalish bu ham bitta haligi mazhablar qorishmasidagi bitta mazhabga o'xshagan narsa. Jim mazhab deyolmaysiz chunki bir de tizmi kemiydi, hılap, bir yapı yapıya doğru kemiydi. Usul usul yöte doğru kemiydi. Usul bile usul de bu işler. Ulamalar. Usuluhum bile usul. O, bana şuna kadar, bol diyen deyirik bari. Demez haber. Ha, şu, şunu terleyenim yaşım. Yani ki ben mesela 1300 yıl alınan müçtahitler devredeki iştahatını terleyenim yaşım. Elbette. Yani önce aldığı müçtahitlerinden terleyenden ki, bu yedi bir de mezhep götürüşke yap şundaki, size tekken halet o nefs gibi olacaktı. Terfik. Ben de bundan derse var. Mesela, min delillerde evvela aklım yetişi var. Birinci mesele. Aklım yetti diyen gel, beni aklım yetip kaldı desem de bunu olmadı. Beni itiraf etmiş gerek aklım yetken. Ulamalar itiraf etmiş gerek. Bu adam, şu mezhepler ortasında tercih kıladığı derecede adam erken. Diye itiraf etmiş gerek. Bu mesele benim gibi havayı buladı. Halbuki bu adam dava kılıyor. Şu itiraflar 500'den büyüğü da toktagenliğini kitaplarda görüyoruz biz de. Ahli tercihler yoktu bana hazır hiç kim. Onlar Galali'lerden keyin ahli tercih hakkında yapıyor. Kim? Kim sanayimiz? Yok diyen değil mi? Yani kanka, öşe mezhabla arasında ahli tercih buluşam çeken işmez. Peki onu, ben dava kuruşumla iş bitmedi. Benim yapım başka ulamalar itiraf etmiş gerek. Hakikaten şu adam tercih edersi yetipti. Değiş gerek ki o yap bunu. Bu mesele, ben ondan bunu alsam en nazik cahaya hayırdır. İçtihat, özü içtihadi meselede
İctihadga ergashish shart. Nafsga ergashmaslik kerak. Havo emas. Aynan ijtihodga ergashish kerak. Endi men tanlayotganda agar dalilsiz harakat qilsam, asbob uskunasiz ijtihod shartlarini bajarmasdan harakat qilsam, nafs bo'ladi. Xolos men tanlovimda nima? Nafsga yo'l ochilsa, nafsdan boshqa asosi yo'q. Masalan, maslahat bo'ladi keyin. Masalan, aytaylik men o'sha qon chiqish masalasida hadislarni o'rganib chiqib, 2-3 ta hadis bilan menga yonimiz yoqib qoldi desam, men hali haqli bo'lmagan joyga qadam bosgan bo'laman. Bo'ldi. Mas'uliyat o'zimga olyapman men. Tarjih qilib. Nima qilaman mas'uliyatni o'zimga olib? Unga ko'ra mujtahid imomlarga ergashsa mas'uliyat ularda bo'ladi. Ahliga. Va men haqsiz ravishda harakat qilganim uchun men nafs bilan harakat qo'yishim 99% aniq. Endi mazhablarni aralashtirib, undan bundan olib o'zimizga yoqqanini qulayga yana qilib ketaversak-chi, nima qilamiz? Qiynalib dinni toraytirib deyshadi. Agar o'sha tanlashga haqli ravishda bo'lsangiz, mazhablar o'rtasida ahli tarjih bo'lsangiz, unda gap yarashadi. Unda o'sha gapni aytsiz bo'ladi. Lekin dalilga ahliz yetmasa, siz mazhablardan tanlayotganda dalil bilanmas, yoqqanini tanlasangiz, nafsga ergashgan bo'lasiz. Ijtihodni ijtihodda siz xato qilibdan bitta savob olishingiz uchun siz nafsda hol bo'lishingiz kerak. Ilmingiz, aqlingiz, vijdoningiz, iymoningiz tortgan bo'lish kerak. Xohishingiz. Xohishingiz tortib, masalan men hozir tarjih qilishga aqlim yetmasdan turib, majlisni tushunsin qilib ketaveray desam, o'sha ish haq bo'lsa ham men günahkar olamam. İctihadda bu üç narsa var. Mesela, men aytaylik, mana şu peyledeki çayını, içini öğrenip, nacaiz deyip bildim. Peyledeki içimliydi. Peyledeki içimliğini men haram deyip bildim. Yani ilmim, bilimim, içtihadım bilen öğrenip bunu haram deyip bildim. İctihadım neticesi çünkü ap ki. Lekin bu halol ekan. Yani aksincha deylik, men buni halol deb bildim. İçimliğini ijtihod qildim, rasa harakat qildim. Halol deb bilib ichdim. Lekin men bu yerda nafs xohishga ergashganim yo'q. Rasa u pelani ham yaxshi bilaman, ichdagini ham yaxshi o'rganganman, bu aqli shariatni nususlarini ham yaxshi bilaman. Rasa o'rganib, demak bu halol ekan deb ichdim. Lekin aslida harom bo'lgan. Nafs yo'q. Qiyomatga borsa bu harom bo'lib chiqdi. Men bitta savob olaman chunki. Ijtihod uchun. Ijtihod qilib haq. To'g'ri ijtihod uchun. Avvalo to'g'ri ijtihod. U ijtihod poytaxt saytlar bilan hozirgi ijtihodga baqir-chaqir qilayotganlarga ijtihod emas u. U sakrash xolos. Endi ilmiy ijtihod qildim men. Haligi mushahidlar shartlarinchi hozirgi ata yengillatyapti o'sha mazhabni past qadrini tushunmoqchi bo'lganlar. Ha endi ijtihod shartga chiqqan yo'sa ham ijtihod deydi. Qop ko'tarsin ham shuni ijtihod deydi qilib mana qadrini pasaytirishga harakat qilishadi. Ijtihod juda katta narsa. Boring ijtihodga men haqliman. Ijtihodga haqlilikni oddiy misol. Mana shu suvni ta'mini biladigan bo'lsam, keyin men haqli gapiraman birinchi bo'lib. Endi bo'ldim. Men haq deb bilib halol dedim. Nafs yo'q bu yerda. Boring o'sha narsa harom bo'lib chiqsa ham bitta savob olaman. Endi qarang. Men buni harom deb men buni aksincha o'yladim. Harom deb halol deb ichdim, lekin u harom edi. Lekin bu yerda ijtihod qilmadim, ya'ni nafs kerak, ichkim kelib qo'yib ichdim. Lekin u agar halol, ha, mana bundoq ekan. Men masalan bu ish o'zi halol. O'zi halol. Lekin meni ijtihodim bilimi buni harom deyapti. İctihadım haram diye. Lekin özü aslında halal narsa. İçtim günahkar oldum. Niye? Çünkü özüm haram degen narsani qildim. Yani hak, qalbimdagi hak haromga olib kelgan narsani qildim men. Yani haram, yani men halolga ergashdim. Ko'ryapsizmi, ijtihodda agar xato qilsangiz, o'sha ish haqli ravishda bo'lsa bitta savob. Qo'rs chiqsa ikkita savob. Lekin mazhablarni tanlashga kelganda men ularni dalilini, usulini, asosini bilmasdan tanlasam, aniq havo bo'ladi. Havo bo'ladi, to'g'ri. Men havoga ergashgan bo'laman, tamom aslo. Men
Öşe mesela ayetelik öşe fatva Maliki mezhebindeki öşe fatva en doğrusu olsa hem ben günahkar bulurum. Niye? Ben bu cahide hava girmiştim. Afzaliyet meselesi. Mesela namazdaki bazı amellerde afzaliyet hakkında gelip gider mezhebler ortasında. Biri caiz, biri daha caiz diyen gelip yok. Ben dinge amel kılıçta afzaliye amel kılıç gibi buyurulgen var. Öşende hem delillerini sarıştırıp kaysi biri aklım yetse ki ben bana onu afzaliyken deyip kılıçım gereği. Onun aklım yetmezse çünkü akıl yetken müştehitçe kulak sarıp ama başka çare yok. Yani bana şu derse bugün günde bana hazırlık günde köp köterliyken mazul akide meselesinde hem hud şu derse var. Mezhep akidede hem var. Yani müteşabih ayet hadisler. Umman akideye dair ayet hadislerini düşünüşte hem ümmet ortasında hılaf var. Kadimden bugün. Hazır mesela bir tek yaptı akıya. Selaflar tefviz kılardı, halaflar tabir kılardı. Umumi gel. Umumen köpçülükünü alıp kalırsa doğru. Bir cihattan. Lakin mutlak doğru. Mutlak doğru olmaz. Çünkü selaflar da özü tabir başlayan. Selaf diyen tabir var. Tefviz var. Maturi diyen tabir var. Tefviz var. Halaf diyen tabir var. Tefviz var. Havas da tabir tefviz var. Biraz usulde. Yok. Bunu da anarsa. Aslı mesele tefviz. Aslı ha. Aslı mesela. Mesela aslı. Mesela aslı tefviz. Akli yetmedim tamam o ta tefviz. Bunu ahli sünnet ve cemaat hamas ittifak kıyı. Lakin zaruret tuğulgeni tabir kılınır. Üçüncün tabir, salaflar partide ihtiyacı tabirge az bugün az gibi tabir kılınır. Kengi davarda, İmam Maturidiler davarda sel kengeyen, tabirde sel kengi rak yandaş. Lakin onların aslı tefviz. Yani onların kengiler davarda yani fitneler köpeygenden ki tabirin dairesi sel kengeydi. Lakin onlar ne kılış ki? Mesela ne diyelim? Özlerden özler tabir kılışı olur mu ki? Keliler, hası şuna düşündür şey yaptı. Görüyor ki İmam-ı Aşar-ı İmam-ı Atıl'ı diyorlar. Bunlar akıl bile işgiyen değil. Sen Aşar-ı İmam-ı Atıl'ı diyorsun, okuyor musun hayatını? Bunlar hem muhaddis hem mukri bu ya. İmam-ı Aşar-ı kıraatlarını cemleyen adam bu ya. İmam-ı Maturidi kıraatlarını tafsirlerde kilitledi, kıraatlarını hılaflar. Kıraatlarını cemleyen adam bu ya. Hadislerini cemleyen adam bu ya bunlar. Bu olan akideki dair hadislerde hemen ip getirgen yetişip çıkan. Kegin kulağı sakın. Ve onlar tavil kılıçta hem ortalık getirirken peyette onlardaki nege mezhep değildi. Aslında Abdullah bin Said Küllabi muhasibiler kelam hakkında birinci yapırken kişiler hesaplanır. Onlar Ahmet bin Hanbel rahmetli aleyhi bilen zamandaş boyan. Ahmet bin Hanbel muhasibinin yaplarını eşittirip acayip fikirler kendi mekulle gen. Lakin bu kişi asarge köprak, zahirge köprak Mekke'm türgen için. Lakin bunu yaplarını ameliler diyenler. Lakin özünü bir daha çıkıyor yani balabatırı çıkarmıyor. Onlar kelamını ne gibi okuyor? Hazır ayçi yaptı ki bazı adamlar yapıyor. Akli ilimler kirgenden keyin din bozuluyor. Hiç unutamaz. Yani akıl, din akılge tez geldi ki akli ilimler bile bozulsa. Akli ilimlerini doğru hazım kullanmayan, doğru yöneltir almayan, doğru tahlil kullanmayanlar dinde ateşken. O şey cemaat çıkkandan ki başlangıyor. He. Doğru. Mesela ki akli ilim de, akli ilim degen de ki bu Kur'an hadis öz akli ilimge asas ki bu. İmam Aşar, İmam Atur. O şu vaxtlarda özü İmam Aşar, İmam Atur ile peyette böyle adamlar iki taifa bu gel. Yani iki taifa adamlar asası gözü görüngen, yani şuradaki değil. Bir taifa adamlar, akıllı hiç kandı mezan tarazı, taş tarazısı yok. Hiç kanaka onun ahamiyeti yok. Nakıl kendi, akıl kendi. Nakıl kendi, bol tamam asılı. Değil, nakıl kendi, bilen çekilelimiz, akıllı yolu yok diye değişik düşükken. İnsanlarda akıllı bir hırlı bu muydu? Allah hemen insanını aklını her hırlı kıyan. Kimidir akıllı kanaatlengen derse ki kim, başkasının aklı kanaatlenmeydi. Din ise kanaat üstüye kuruladı. Kanaatlenmesi insan dinge amel kılamaydı. Akidesi aynısı. Akide aynısı. Akide meselesinde kanaat bulması insan akıllı kanaat kılması özünü aldığım yaşanmıyordu. Şu cahide ikinci taifi. Şimdi buna şuna kadar akli kaydalar var.
mana Qur'onda aqlga yo'l berilgan, aqlni afala taqilun deyapti, Alloh afala yaqilun deyapti deb o'shning orqasidan ketgan o'tlar. Faqat aql deb. Endi ket, ular endi shariatni ham aqlga solamiz deyishga o'tgan. Hadis aytsangiz, to'xtaylarchi aqlga to'g'rilarmikin? Deyishga o'tgan. Mu'tazilalar yo'qsa aqlni ustun qo'yib olgan. Mana shunday bir vaziyatda İmam Ash'ari, İmam Maturidiylar ro'yobga chiqdi. Ular aqlga, naqlga o'z makonatini, aqlga o'z makonatini berdi. Mu'tazilalar aql musbit, naql mubayin, bayon qiluvchi, u isbot qiluvchi desa, İmam Maturidiy aytganki aksincha. Naql, ya'ni shariat sobit haqiqatni sobit qilib beradi. Aql uni bayon qilib tasdiqlaydi. Ana shunday bir vaziyatda İmam Maturidiy, İmam Ash'ariylar bular ijtihod qilib odamlar o'tlab aqlga rujuv qo'yib shariatni ba'zi bir hukmlarda, xususan e'tiqod masalasida haliga Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini inkor qilishga o'tib, ya'ni shunga o'xshash narsalarga qarab ketayotgan paytda İmam Ash'ari va Maturidiylar bular avvalo İmam Maturidiy, İmam Ash'ari 50 yil keyin namoyon bo'lgan. Kamida 50 yil keyin İmam Maturidiy yosh jihatdan ham katta, faoliyat jihatdan ham oldin boshlagan. Bular nasni Qur'on sunnatni shundoq ushlagan holatda aqlli dalillar bilan aqlli dalillar bilan Qur'on hadisdagi matnlarni, ma'nolarini izohlab aql qanoat qiladigan xulosalarni yasab bergan. Bular Qur'on bilan naql bilan aqlni bir o'zinga olib kela olgan. Va mu'tadil yo'l shu bo'lgan.